Bosh vazir Navoz Sharif boshlagan tinchlik muzokaralari muvaffaqiyatsiz yakunlangach, tahriqi Taliban, Pokiston va boshqa jangari guruhlarga qarshi keng ko'lamli harbiy amaliyot boshlandi. Rasmiylar amaliyotning muvaffaqiyatli o'tayotganini da'vo qilsa-da, mintaqani tark etayotgan qochoqlar soni oshib borayotgani hukumatni yangi gumanitar inqirozga yuzlashtirmoqda. Xavfsizlik talabida 100 minglab qochoqlar o'z uylarini tark etgan. Ular uchun yordam lagerlari bunyod etilmoqda. Bosh vazir Navoz Sharif ana shunday lagerlardan biriga tashrif buyurib, qochoqlar muammosi hukumat diqqat markazida ekanini ta'kidladi. Hukumat va harbiylar birgalikda muammolaringizni osonlashtirishga urinmoqda. Umid qilamanki, bosqichma-bosqich bu qiyinchiliklar yakuniga yetadi, dedi bosh vazir. Qochoqlar lagerdan qo'nim topgan ko'plar Amerika ovozi bilan suhbatda oziq-ovqat tanqisligi hamda tibbiy xizmat markazlarining yetarli emasligidan shikoyat qildi. Shuningdek, armiya hujumi oqibatida ko'plab insonlar halok bo'lgani va turar joylar vayron qilinayotgani yuzasidan noroziliklar yangradi. Mening hech qanday aybim yo'q, ammo shunga qaramay ko'p qiynaldim. Terrorchilar allaqachon hududni tark etgan, lekin uylarimiz va mol-mulkimiz yakson qilinmoqda, deydi mahalliy aholi vakillaridan biri. Harbiylarning ta'kidlashicha, fuqarolar xavfli hududlarni tark etish haqida oldindan ogohlantirish olgan. Imkon qadar faqat terrorchilar manzillari nishonga olinmoqda. Minglab oddiy fuqaro o'z manzillariga yetguncha bir necha kunlab yo'l bosishi aytiladi. Ikki kecha kunduzdan beri yo'ldaman, yegani va ichgani hech vaqom yo'q, deydi qochoqlardan biri. Hukumat Ramazon oyi davomida qochqinlarga moddiy madad ko'rsatishini ma'lum qilgan. AQSh va Jahon oziq-ovqat dasturi ham Pokistonga insonparvarlik yordamini jo'natgan. Tahlilchilarning ta'kidlashicha, ko'mak dasturlari qochqinlar yuzlashayotgan qiyinchiliklarni yengillashtiradi. Ammo jangarilarni butunlay yo'q qilishga qaratilgan amaliyot muvaffaqiyat qozonmaguncha bu aholi barqaror hayotga qayta olmaydi. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.